Bu reklama emas, Sofsavdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Seul Rossiya Shimoliy Koreyadan qurollar olayotganiga oid yangi dalillar borligini e'lon qildi. Seul Ukrainadagi mojaroda foydalanish uchun Rossiya Shimoliy Koreya qurollarini noqonuniy olib kirishga oid yangi dalillarni oshkor qildi. Rossiya va Shimoliy Koreya o'rtasidagi harbiy hamkorlik Koreya yarim orolidagi keskinlikni oshirdi va Yevropadagi jang maydonidagi vaziyatga ta'sir qildi. Uning aytishicha, Moskva va Pxenyan o'rtasida qurol savdosi BMT Xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalarini ochiqdan-ochiq buzishidir. Koreya yarim orolida tinchlik o'rnatish uchun buni darhol to'xtatish kerak. Agar Shimoliy Koreya Rossiyadan harbiy texnologiyalar olishda davom etsa, Shimoliy Koreyaning odatiy harbiy salohiyatini yaxshilash muqarrar xavfga aylanadi. Janubiy Koreyaning o'z yadro qurolini yaratish imkoniyati haqidagi savolga javob berar ekan, vazir Seul yadro qurolini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnoma salohiyatiga tayanishini aytdi. Shin Bonsik Shimoliy Koreyaning yadro quroldan butunlay tozalanish kerakligini ta'kidlab, kuchli AQSh va Janubiy Koreya ittifoqi Shimoliy Koreyaning yadroviy faoliyatiga javob bo'lishi mumkinligini aytdi.